Narxiga yarasha tinch joydan kvartira ijaraga so'raganlar uchun 250 dollardan 3 xona qilingan kvartiramiz ijaraga beriladi. Ushbu kvartiramiz go'zal Biloli marketni orqasidagi domlada joylashgan. Ushbu kvartiramizni 4-etajida joylashgan va xohlasa hozir chiqib ko'ramiz ushbu kvartirani. Ushbu 4-etajdagi kvartiramiz bilan tanishib chiqadigan bo'lsak, xo'p, barcha mebel texnikalar, xudo xohlasa, bor. Xo'p, уголок lari bor, televizorlar bor va asosiysi, yoz kunida mana konditsionerlarni ham, xudo xohlasa, o'rnatib qo'yganlar. Kir mashina, холодильник, xo'p, спальный, hamma narsasi bor. Xo'p, keyingi xona ko'radigan bo'lsak, katta yotoqxonasi, remontlari zo'r holatda, xudo xohlasa. Xo'p, keyingi xonamizni ko'radigan bo'lsak, mana bu koridor qismi, mana bu kirish qismi, xudo xohlasa. Xo'p, ko'rishinglar mumkin, yana bir уголок oshxona uchun. Xo'p, aqlli котёл lari bor. Qishga, xudo xohlasa, muammo bo'lmaydi isitish tizimi. Xo'p, bu yerda hammom, hojatxonalari alohida alohida joylashgan. Ko'rishinglar mumkin. Kir mashinalarini ham, Aristonlarini ham, xudo xohlasa, o'rnatib qo'yishgan. Mana bu hammom qismi ham, xudo xohlasa, yaxshi holatda. Ushbu kvartiramiz 250 dollardan Biloli magazinning orqasidagi kvartirada, xudo xohlasa, ekrandagi raqamlarga bemalol telefon qilib, gaplashib, xudo xohlasa, ushbu kvartirani ijaraga olishinglar mumkin.